16 milyon so'mga olindi. Voy, mashallah. Nima ko'ringlar, 16 milyon so'mga. Zo'r savdo qilib olishibdi. Qolgan ham sotgan, baraka topsin. Aka, bu necha pul bo'ldi savdosi? 8 million 200 so'm bo'lyapti ekan. Voy, 1.35 chiqadi shu holatda. Aka, bular tortilgani yo'q-a? Tortilgani yo'qmi? Qanchadan chiqdi? 743 kilo jupi. 743 kilo jupiga. Ana. Sizlarga aytasizmi? Obunachilarga. Obunachilarga sekin. Sekin. Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan vatandoshlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Kanalimizning hurmatli obunachilari va endi obuna bo'ladigan yaqinlarimiz, do'stlarimiz. Bugun sizlarga Qo'shtepa tumani Quntepa chora bozor narxini ko'rsatamiz. Mana bozor bu tarafda orqada bo'lyapti. Albatta bozor narxlari bilan tanishish mumkin. Ana bola yakka bo'g'osi yosh ko'chada obunachilardan muhojirlardan ko'proq videorolik qiling deganlarga yoshlardan sizlarga telefon nomerlaridan ko'proq videorolik qildim. Albatta videomiz daqiqasi ko'proq bo'ldi. Agar imkoni bo'lsa ikki qism bo'lmasa bir qism qilib chiroyli qilib ko'rsatamiz. Videomizda xato kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman yoki birdan like bosib qo'yib do'stlaringizga ham ulashishni unutmanglar. Kanalimizda mehmonlar shu pastda podchasa yozuv bor yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv chiqadi o'shani bosib qo'yasiz. Unda biz kirgizib borayotgan videolardan birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar. O'zi sizlarga bo'lib turadi. Telefon nomer hammasi qo'yib ketildi. Va kanalimizda reklama xizmati ham bor agar uydan turib chorva mahsulotlari, hayvonlaringiz yoki ishlab chiqariladi, reklama qilmoqchi bo'lsangiz, shu ekranda nomerni qoldirib ketaman. Telefon qilib yana aloqalashib ketishingiz mumkin. Bozor narxlari zo'r, sotilganlardan baraka bo'lganlardan ham ko'rsatib o'tib ketdik. Sizlarni ko'p vaqt ajratib olmagan holatda qani boshladik. Maroqli hordiq tilayman. Olmasangiz ham ko'rib turib mazza qilasizlar, dam olasizlar. Ketdik. Bismillahir rohmanir rohim. Do'stlar, mana ina bolalardan bolachasi buqachasidan videorolikni boshlab oldik. Bu nechinchi tug'ishga? Birinchi qoringa mana. Sigirda holatlari juda ham zo'r. Alo. Ishlari ham yaxshigina ekan. Birinchi tug'ishga. To'rson orqonlari bilan ko'rsatamiz taraflari. Qoralari bilan. Aka, necha pul bahoyatyapsiz? 22 million kami bor. Bozorni savdo qildimi? 20 pasta savdo bo'lyapti, bermayapsiz. Qancha suti bor? 15 litrgacha beryapti. Hol olib 15 litrga beraverasiz. Endi baxshiga qarab. Boqishga endi. Yana og'ziga qarab. Qoratepadan. Assalomu alaykum, Qoratepa. Do'stlar, narxlarini aytib qo'ydik. Aka, xayrini qilib qancha o'tib berasiz masalan? 15 ga bermayapsiz, shunaqami? Yo'q, 15 emas, 18.5 bo'lishi. 18.5 ga bermayapsiz. Xo'p, qancha o'tib berasiz? 18.5 ga bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi, so'zaga. Xo'p. 19 ga bo'ladimi? 500 ming. 20 ga. 20 ga dastavka qilib bering bo'lmasa. Mana bo'ldi. Bo'ldi, telefon qilaring, mana 20 ga. Gap yo'q. Mana 20 million so'mga dastavkasi bilan. Ha, birinchi tug'ishga ishlari ham ajoyibidan haqiqatan ham havas qiladiganidan ekan do'stlar. Havas qiladiganidan. Telefonlashinglar. Telegram, WhatsApp bor. Bo'ldi. Ashna. Bo'ldi. Shu bu yondan bitta obloskaga rasmga olib qo'y. Glavniga. Ana do'stlar. Sigirimiz qaray, jonivor zo'r ekan. 91lik 672 12.06 qiziqadigan telefonlar Telegram, WhatsApp bor. Telegram bor, WhatsApp bor. WhatsApp yo'q. Aka, yana qiziqadigan shunaqa chiroylilardan qilib berasizlar, serob. Mollar serob. Hamollar serob. Bo'ldi. Cho'nli bo'stalar bor. Cho'nli bo'stalar mana. Go'zallari bor ekan. Qadirdonlar, bozorga 3ta 4ta tuqqanlar kiradimi degan, mana 3ta 4ta tuqqanlardan 4ta tuqqan bolasi bu qashasidan ko'rsatadi. Bolasi ham ola. Chiroyli qina bo'lib qolgan. Bolasi ola. Sigir ham eti boshi joyida. Reja pacha bo'lib qolmagan 4ta tuqqan. Pacha emas mana. Aka, shuni necha litr? Suti 12ta aka. 12ta sutga sinashga 12ta ketaveradi. Ha, behijolat 12ta. Behijolat. Mana 12ta bularga narxi necha pul atayapsiz? 16 million. Bozorni so'rashdimi? 15. 15 ga bermadingiz. 16 beraman. 16 ga berasiz. Bolasini ovoz. Bolasini ovoz. Aka, 15 yarimga ish bitadimi? 15 yarimga, 15 yarimga. Bo'ldi, 15 yarimga. Beraman. Ha, bo'ldi. Kelishib qolsa dastavka bor. Vodiy bo'ylab beramiz. Vodiydan tashqari kelishilgan holatda. Ha, kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda mana.
15.5 ga bo'lsa mana. Olaverasizlar. Agar ma'qul kelib qolsa, mana o'zi kameraga to'g'lanib turibdi. Bo'ylari shu holda 1.45 chiqib qoladi. Bolasi ham bu qacha qonni to'yganuncha mana. Yotyapti. Aka nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramiz. 95-lik. 090. 95-15. Qiziqadigan telefon qilib ara. Alohida ma'lumotlarni olaverasizlar. 16 million aytilishi mana 15.5 ga savdo ko'raverasizlar. Bolasi uchun sizga bu qacha ajoyib. Mana sigir ham mana qo'yinglar, bu haqiqatan ham o'ta a'lolaridan. Aka qancha suv bor deyapsiz? 18 ta. 18 ta suv bor. 15 taga beraveraman. 15 taga sinashga ketaveradi. 3-chi bolasi, bolasi buqa. Mana ko'ringlar, 3-chi bolasi, bolasi buqa. Tog'onlari ham yaxshi. Mana so'zlari. Ha, bitta sog'ilib ko'rsatsizlar, mana to'ralayimni ham. Aka, bu narxi necha pul aytyapsiz endi? Narxi 22 milloncha kamaytirib beraman. 22 million. Qancha so'rashdi? 20 millionga so'radi. 20 ga bermadingiz. 19.5 20 millionga so'radi. Hozir bozorda o'shadan 19.5 20 million so'mga savdo bo'lyapti, xaridori bor. Ha. Mana hozirgi nomer, telefon nomerlar, bundan oldingi molni egalaridan. Rasa oladigan xonasiga kelib qolgan, savdosi pishib qolgan, ichabcha qo'shib turib, olaverasizlar. Ena bolani ajoyiblaridan. Bu ham nomerlarni qaytaramiz, ayting. 95-lik, 95-lik, 090, 95, 15. Mana. Qiziqadigan telefon qilarasiz. Bundan zo'rlari yana fermada bor. Bor. Kelib turib lokatsiyasini tashlaverasiz. Telegramda yozsa. So'ragan. Kelib turib ko'raverasizlar. 22 million uchun o'tib beraman. Vodiy bo'ylab dastakasini qilib beraman, aka. Bo'ldi gap. 20 millionga suvda bo'lyapti, berganim yo'q. Bo'ldi. Bu odamga beraman sinagan. Bexijolat. Puldan chiqib ushlab turib ketaveradi. Masalan. Aqli yo'q, aytibman, kelishib olsak bo'ldi. Uzoq yaqinga kelishilgan holatda yetkazib beraman. Bolasini ovoz. 18 ta suyuryapti, 15 taga beraman. Sinagan. Ana do'stlar, sizlarga zo'r variantlaridan. Do'stlar, yana mina bo'ldilardan. Bolasi bu qacha 10-chi. Shunaqa. O'zingiz sotib olasizlar. Kelishib qolsa. Kayf yo'q. Bu nechinchi tug'ishga? 3-chi tug'ishga bolasi? Novoscha mana, bolasi novoscha. Bolani zo'r beribdi, narigisi birinchi qol. 3-chi tug'ishga qancha suv bor? 16 ga javob. Gap yo'q. 16 litr zo'r. Bu tarafdan ko'rsatib turibman. Yelkalari bilan. 18 litrga? 10 litr 8 litrga musga javob berdi. Bu nechinchi tug'ish, ikkinchimi? Bu birinchi tug'ish ekan mana. Shved so'raganlarga, shvedlar ishqibozlariga. Bolasi nima buni? Bolasi o'nadi. Bir sog'ig'i ham ko'rsatasizmi? Ana. Sog'ol tabdan ko'raylik. Ana, ukamiz o'zi sog'yapti. Yosh bola bemalol sog'ib ko'rsa bo'laveradi. Ha, ikkinchisi. Dishlari bilan, sog'ilishlari bilan. Buga nechta puldan bo'lyapti endi savdosi? 16 millionga bermadingiz. Bunisichi? Hali savdo qilishgani yo'q. Ana shuni 16 ga bermadingiz. Qo'shilsa ketadimi yo hali bormi? Halicha bor. Buni qancha aytyapsiz birinchisini? 20 deyapti. Buni 20, bunisichi? 15. 15. 20 million 15 million kam bor. U 10 ta 8 ta suti bor, bu 15 ta. 16 ga javob. Do'stlar. Ukalar, o'zingiz nomeringizni qoldirasizmi? Ayting. 90-lik. 179. 0036. 0036. Ishi qayerda? Mashta. Mashta, Qumtepada mana. Qumtepaning mollari ekan. Telefon qilib olasizlar, ukamiz o'zlari sotar ekan mana. Yana bolalarni. Osha yosh bolalar ham bozorda, sigir sotib turib. Malades. Ro'zg'or tepratishyapti. Gap yo'q. Yana ikkita bor, uni ham ko'rsatamizmi? Bo'ldi. Bu nechinchi tug'ishga? 3-chi tug'ishga. Bolasi? Bolasi 10-chi. Hatto qato bo'lib qoldi bu. U necha oylik bo'lib qoldi bolasi? Bir oylik bo'lib qoldimi? 40 chiqdi. Qancha suti bor?
Beradimi 20 litr? Uyaltirib qo'ymaydimi? Ha. Bir soqqanda 10 litr. 10 litr talab 10 litr. Ikkita soqqanda 20 litr bir kunda suti bor ekan. Bolasi 10-chincha ko'paysinga. Tutamlarini bir ko'rsatingchi. Bo'ldi, bo'ldi, yerga ko'p solmang. To'ralay dish ishlaydi, sog'ligiga garantiya bor. Gap yo'q. Bu narxi nech bo'layapti endi uka? 25 deyapti. 25 kam bor. Qancha? Soda bo'ldimi? Qancha? Jasurus. 20 millionga bermadingiz. Xo'p, 1 litrga 1 milliondan bo'libdi-da. Ozmoz qo'shilsa ketadimi yo borim unga? Nechta bor? Ana. Do'stlar, bir qo'shilsa ketadi, ustiga yursa ketadi. Nomer aytasizmi? Ayting. 179. 036. Telegram, WhatsApp bor. Lakkacha so'raganingizni tashlab berasizlar. Mana. Zo'r mana shu ukamiz o'zi sotadigan yana bor deysiz. Qaysi biri yana? Bunisi. Bu ham sizdan. Buni bolasi nima? O'nachim. Bu ham chiroyli bo'lib qopti, shivet. O'yiz. Qancha suv bor endi buni? 15 litr suv bor ekan, shivet. Bo'ylari 1.40-1.45 bo'lmagani chiqib, undan o'sha undan baland 1.50. Qancha suv dedingiz? 15 litrga. Mana bizda shar kichkinor, 2 sog'ishga bu ham. Narxi qancha endi? 20 kami bor. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Hali bu savdosi bo'lgani yo'q. Yer bu tarafdan. Men bitta sog'a idishlarni ko'rsatasizmi? Bo'l, endi o'yda ehtiyot bo'ling. Bolasini oldiga qo'yib yuborsa, keyin qo'yaveradi. Hozir bozorda endi qushlar. Ayollar soqqan shekilli menimcha. O'sha nomerlar. Ha, o'sha nomerlar telefon qilaveramiz. Ya o'sha 1 litrga 1 milliondan bo'lsa, 15 desangiz 15 million. Mana bo'zak ichadi, xayrizga chepcha qo'shib bersa ketaveradimi? Ketaveradi. Ketaveradi. Gap yo'q. Zo'r narx aytildi, albatta. Boshqa bozorlarda bir solishtirib ko'raverasizlar. Ukamiz yaxshi narx aytdi. Bir sim bilan internetdan chiqarish kerak ekanda YouTube'ga. Telefon qilib turib yana adeli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Novvoz ekan. Bola novvoz. Oyog'ini taydi o't yeyapti ekan. Ha, yeb ichiga. Bola novvoz. Nechinchisiga bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasiga qancha suti bor? 7 litr. Ha, 7 litr suti bor ekan. Jasur us. Jasur us. Birinchisiga 7 litr suti bor. Bola bu qancha? Narxi nech pul atyapsiz? Narxi? 13 berish olsa. 13 berish olsa. Kami bor. Qancha savdo qilishdi? 12. 12 ga bermadik. 12 million so'mga berishyapti. 13 million berish yursin deyapti mana. Beshlari. Ko'rdingmi mana bozorda. Yerda o'tiyapti, ayaqda. Rasali. Yangi ro'zg'orlar, chekka chiqqanlar qop turib, sobitsa bo'laveradi. Agar siz narsaga qancha 5 taga berasizmi? Yo'q, 7 taga ketadimi? 7 taga. 7 dan ko'p. 7 tadan ko'p 2 sovg'iga 7 taga javob deyapti. Telefonini qoldirasizmi? Ayting. 94lik 857 0778. Ha, telefon qilib turib ko'raverasizlar. Bu ham haqiqatan oladigan xonasiga kelib qolgan. Bir bola qilib olib qo'yib. Bozorda sotilgan baraka bo'lganidan ko'rsatdi do'stlar. Aka bolasi 10-chincha ekanmi? Bolasi 10-chincha, ola. Ola haqiqatan go'zali. Ey, qanchaga olindi bu? 16 million so'mga olindi. Voy, mashallah. Buni ko'ringlar, 16 million so'mga. Zo'r savdo qilib olishibdi. Olgan ham sotgan ham baraka topsin. Bolasi 10-chincha, itti boshi joyida, chiroyli. Voy. Suti ham bo'lmagani 15ta sut beradi shu holatda. Bo'lmaganda 15ta sut beradi. Tutamlari ajoyib bo'lib qoldi. Hozir yonidagi bolasi 3-chi bolasi ekan do'stlar. Agar sotilmagan nomer bilan qoldirardim. Endi ulgurmadim. Bozorda kirganim sotilgan ekan. Albatta, hammaga shunaqa chiroyli sigirlar nasib qilsin do'stlar.
Hoji tog'imiz ko'ryapti hozir. To'ray ishni chiqdi. Bolasi zo'r. Ikkinchi bolasiga. Bo'g'izlardan ko'rsatinglar akalar. Aka bu nechinchi tug'ishga bo'g'oz? Birinchisiga bo'g'oz. Ola parodalardan. Yaqinlashib qopti. Bo'ladi. 100 qatdi. Qora tepa. Kelishish kerak ekan, ha? Sizga kelyapman. Mana keldi. Ana manağını ham bitta ko'rib qo'ying. Qani qani qani. Ey, bo'za ekan, hali tish buzgani yo'q ekan. Ana. Bo'za ekan. Abi bo'za. Ana oy kun yaqin qop qop qopdi-da. 15 kunlarga qop bo'lsa kerak. 15 kunlarga. Qancha deyapsiz narxini? 15 ming tekan. So'rashdimiz, qancha so'rashdi? 14200 ming o'tib bering. Ha. 13800 ga bermadingiz. Mana. Ishlari. Evsiga soliga garantiya bor. Yaxshi, garantiya. To'g'ilab bersa sotiladimi? Yo'qcha qo'shib berish. Yana bor. 14 ga ham bo'lmaydi. Ha, 14 ga ham bo'lmasa ham. Jichoq qo'shilsa sotiladi deyshapti. Aslatan. Aha. Endi bu buqa tug'ib bersa yana lotareyadan priz qanday? Tug'ib ketadi. Aslatan. Yaxshi. Telefon nomer qoldirasizmi? 90lik. 832 832 83000. 83000. Telefon qilib yana ko'rasiz, mana bo'g'oz. Yaxshi ekan bu. Bo'g'oz bo'lsa mana shunga qolardi. Ha, navbatdagilar ha. Aka bu ham bo'g'ozmi? Bo'g'oz birinchisi. Birinchisiga bo'g'oz. Necha oylik? 7 oylik. 7 oylik. Birinchisiga bo'g'oz. O'zimizni messina. Ko'rsatdik. Jalari bilan, taraflari bilan. Aka narxini tulatyapsiz. Narxi 13 bilan jichchagan. 13 ga o'tib berasiz. So'rashdimi? Ha, 12 million so'rashyapti. 12 million so'ra qilishdi, 13 ga o'tib beramiz deyapti. Telefon nomer qoldiramizmi? 90lik. 90lik. 582 582 23 23 23 23. Bo'zak. Mana bo'zak. Tish buzgani yo'qmi bu ham? Tish buzgani yo'q ekan. Albatta ko'rib turib, ma'qul kelsa tushib qolsa, olib olasizlar buni ham. Tushlarni qaranglar, tushishi. Ay voy voy. Zo'r ekan. Soda bo'lyapti. Aka buni bolasi yo'qmi? O'zi. Qancha suv bor ekan? Ana, efant og'a. Efant og'a, endi nima bo'lsa, nima mana qo'ting. Qo'yman, qo'ya, tishini ko'rsatib olay aka videoga. Ana, yuvmayman. Bo'ldi ana, bo'ldi. Bo'ldi. Tishi bor ekan. A, yomon pul berayotgan. Boshlig'i qancha berdingiz? 12 million. 12 million mana, savdo qilsak ekan. Mol ishlatyapti. Yonadan nisho deb yozasan 2 million. Aka, qancha suv bor? 12 litr suv bor. 12 litr suv bor. O'z qancha aytyapsiz? 12.5. 12.5 million aytilishi 12 million savdo. Zo'r bo'pti haqiqatan. O'zi 15 ta suv 12 deb yozdi. Ha. 1 litri 1 milliondan bo'lyapti ekan. 1 litr 1 milliondan bo'lyapti. Aka, nomer qoldiramizmi? Ayting. 88. 88lik. 590. 590. 52lik. 52lik. Qisqadan telefon qila olasizlar mana. Qo'ylar bor. Hoch qo'yilsa bir oylik bo'g'o. Novosga qo'shilgan gumon ekanda. Gumon. Endi olgan odamga bonus. Ha, bonus albatta. Tekshirib ko'rib chiqaradi yana. Savollari bor. Bo'g'ozlardan ko'rsatdik mana. Chiroyli bo'lib semirgan shved. Zo'r bo'pti. Hozir bir birinchisiga bo'g'ozmi? Birinchisiga bo'g'ozmi bu? Yo'q, bo'g'oz emas bu. Bu qisir. Qisirga yemlangan ekan. Zo'r yemlab qo'yibsiz-ku? Narxini nech bilyapsiz?
Akılım 15 kılıç yaptı. Kılıç yaptı, bir mi yapsın? Uzun baktınız mı? Evet, uzun baktım. Geldim, maşallah. Telefon numar kaldırasın mı? Telefon numar. Kızı kanlar. Telefonum yok diyor. Telefon yok mu? Evet, numarada oğlum da bu arada. Ha, buldu. Ha, dostlar. Hacı babamız zıvık bakıp koyuptu. Biz amiyemiz. Kısır. Namazca koşulmaya gelmez. Aksakal, papakımız. Kızı bakka. 15 yarım gibi bir işime yaptıyken. Yaş bunacılardan koz atışı başladı. Köpçülük sonra geldi. Kızlar bana. Kolakları zorlar. Aga bu ne iş pul buldu? Cüpüge mi? Cüpüge 20 gibi bir işime. Huzur. Cüpüge 20 gibi. Kızıga 9800 sonra. Yerkezi gibi bir işime. Bu ne? Brut çıkıp oladı. Bunacın. Novoska kuşulmaganlar odan. Ha bunu o'zi yakkasi necha pul qilishdi? 9.5 ga bermadi. Yakkasini 9.5 million so'mga berishmadi. Jasurus. Jasurus. Zo'r ekan aka. Aka bu necha pul bo'ldi savdosi? 8 million 200 8 million 300 million bo'lyapti ekan. Voy 135 chiqadi shu holatda. Bor yana. Sotildimi? Qanchaga? 8.5 million so'mga bu baraka o'zan bu chayda. Sotildi. Haqiqiy sotilgani bozorda ustida. Albatta fikrlaringizni qoldiringlar. 8.5 million so'mga arziydimi? Arziydi. Aga qancha bo'ldi buqa? 12 million so'mga shu navbat ham sotilibdi. Kilovazda 280 kilogram chiqib qoladi. Aka bu necha pul bo'ldi savdosi? Ketishdi. Bu ham zo'r ekan. Aka qancha bo'ldi? 7.5 million so'm. Ha, yo'q, yo'q. 7.5 million so'm bo'ldi savdosi. Aka qo'l ko'tarib, yosh bo'nadilar. Yana bu tarafta qo'nadidan ko'rsatdi, sal ariqroq. Aka bu necha pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? 6.5 million so'm. Ya'ni bo'ylari bir xil. 6.5 million so'm savdo qilishibdi. Hoji aka, bu hoji tog'a. Hoji tog'a bu necha pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? 7 million 600 ming so'm savdo ko'ribdi. 7 million 600 ming so'm. Bo'ladi. Aka necha pul bo'ldi? 6 million 8 ming so'm ana. Savdo bo'lyapti. Mana shu zo'r ekan, haqiqatan ham mol qoladigan ekan. Qorin ham tashlamagan, yaxshi holatda. Chiroyli yemlansa o'sadi yana. Sal yosh bo'ladi. Aka bu necha pul bo'ldi? 5600, 5700 ming so'mgacha savdo bo'lyapti ekan. Ko'ringlar-chi. Aka. Mana bular hozir. Aka, bu necha puldan bo'ldi bular? Aka, 7 milliondan kami bor.
Qanchadan savdo bo'ldi? $6,900,000 quyuq suyuqi savdo bo'libdi. Mana shu semiz ekan orasida. Yakkaga 61 dan savdo bo'libdi. 8 dan savdo qilishdi. 69 dan savdo. 6,800,000-$9,900,000 savdo bo'libdi. Bo'yi shu holatda nechi chiqadi bo'yi? Burunda og'a bor. Telefon minus aka. Telefon nomer qoldiramiz aka? Qoldiraveramiz. Ayting. 99785 15 15 15 15 15 15 13. Albatta telefon qilib yuborasizlar. Ko'cha novochalardan ko'proq chiqaring. Bunajilardan ko'proq chiqaradigan, mana bunajilarim narx sani ko'rsatdik. Hozir novochalar ekan navbat. Bu qachamiz ham yaxshi ekan. Shved, Qirg'izistondan tushgan. Qirg'izistondan tushgan. Rasali baylanadigan xonasiga kelib qopti. Narxi nechta bo'lyapti? 8.5 kam bo'ldi. 8.5 kam bo'ldi. So'rashdimi? Qancha bo'ldi oxirgisi? Oxirgi 79 bo'ldi. 7900 oxirgisi bo'yi 115, 110 chiqib qoladi. Oq tumshuq shvedlari. Bo'lsa shuni ham turib. Albatta, chiroyli mol qilsangiz zo'r bo'ladi. Hali yem yemagan, yelkalarini ko'ryapsizlarmi? Yem yemagan. Tashlatib qo'ysangiz zo'r o'zgaradi. Bittasini kichkinalari ham bor ekan. Aka, bular nechta puldan? 7.5dan kami bor, 6.800, 6.5. 7.5dan kami bor, 6.800. Bu endi bir yoshiga borib qopdi shekilli yoki kichkinami? 8-9 oylik bo'lsa kerak. 8-9 oylik deyapti. Bo'yi magzi 1. 1 deylik, bunisi 90 chiqar ekanda, 80-90. Bunisi 1 chiqadi. Bu qachalar. Bu ham shved bu qachalar. Yana? Nechi pul bo'ldi? 7 ga bermadingiz. Ozgina qo'shingizga ketadimi? Yaxshi narsa. Bo'yi 1.10 chiqib qoladi. 1.5, 1.10 shu holatda bo'ylar. Bu qacha? Jasurus. Ukka nomer qoldirasizmi? Ayting. 91lik. 326. 85-90. 85-90. Ko'raveringlarchi, ma'qul kelib qolsa olaverasizlar. Bu qacha? Ona bu qachalardan. Aka, bu nechi pul bo'ldi savdosi? 7.300 so'm. Hali yaxshi qaralmagan ekan buni. Borib turib o'tga qo'yib yuborsa yoki oz-ozdan kepak kunjara bo'lib tursa zo'r o'zgarib yuboradi. Bu qacha? 7.300 so'm. Bo'ylari o'sib qolgan. Uzr amaki. Bo'ylari o'sib qolgan. Shu yem berib turib oz-ozdan o'rgatib qolish qolgan xolos. Aka, aka nechi pul bo'ldi savdosi? 7.700 so'm bo'ldi mana shu. 19. 7.700 ga. Bu qancha? Bo'y shu. 1.5 qoladi bo'ylari. Yana bu qoladan ko'rsating. Mana shu kattaroqlardan ko'rsataman. Aka, nechi puldan bo'ldi? Aka, qancha bo'ldi narxi buni? Bilmayman ham demaysan. Nechi pul bo'ldi? Ko'zingni bir tomonini qis. 9.700 so'm savdo bo'ldi. Bilmayman ham buni. Ashqora. Mazamjon aka. 120 chiqib qoladi bo'yi. Sherigiga nechi pul bo'ldi buni? Aka, qancha qilishdi? 8.5. 8.5 million so'm bo'ldi. Qancha bu qancha? Ana aka, aka, bu olindimi?
qanchaga? 10 millionga ketibdi. Aka, u nechta pulda bu qasalarimiz? Bularda 9 yarim kam bor. 9 yarim kam bor. Savdo bo'ldimi? 8 yarim bo'lsa savdo bo'ldi. Yaxshi ekan orqalari keng. Yaxshi ekan. Shergichi? 8. 1.5 chiqadigan. Bu qancha? Aka, sizga qancha bo'ldi? 8 ming so'm savdo bo'libdi ekan mana. Qachamiz. Ha, 5 million 700 so'm sheriga. Bu qancha? Aga shivdan nech pulam bo'ldi? 9 milliondan. 9 dan bermadingiz. Bu trivada qancha chiqib qoladi hozir? 200 ga boradimi? 200 ga bermasa ham kerak. 180 190 kg chiqib qoladi. 9 million so'mdan sotishmadan bu qashalarni. Bo'ylari bir xil deyarli. Mana buni ham ko'rsatdik. Bu qachalar? Nega bular qanchadan bo'ldi? Keyingi bozorda olasiz. Hali nechta bo'lyapti o'zingiz? 8 yarim million so'm. 9 million so'm kam bo'ldi batlayapti ekan. Shvedlardan ko'rsatib shu olov parodalardan ham ko'rsatadigan, mana olov parodalardan, muqlardan ko'rsatamiz. Mana shu ozmoz yem yegan ekan. Ha, bunisi mana. Hali tashlagan yo'q. Qanchaga bermadingiz? 20 million. 10 million so'm. 20 million so'mga juppiga berilmadi, yakkasiga 10 millionlar. Muqlar. Bu qachalar? Savdosi ustida bo'lyapti hozir. Hozir aka bu qancha bo'ldi? 10 million so'm. Ana shu. 1.5 1.20 chiqib qoladigan. Oqa. Yaxshi oladagi bu qalardan. Assalomu alaykum. Aka nechta pul bo'ldi? 11.5 million so'm savdo bo'libdi. Galishenga gibrid, to'qol. Bu qamiz. Bizlar yoshlardan tortib kattalargacha ketyapmiz. Buqa bozorlardan ko'rsataman. Bozorga kelib. Ha, hozir. Aka, bular qanchadan bo'ldi? 31 million kami bor aka. 31 million kami bor. Savdo bo'ldimi? Qancha? 27.5 qilishdi. 27.5 ga bermadingiz. Hop, qanaqa edi parodasi bular? Zoti. Grifot buqalar. Tozalari. Jubey. Aka, bitta olganga qanchaga berasiz? Qanchadan? Bitta olgangami? Ha, bitta olgangami. 40 ga beraman. Telefonni qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 50-lik. 50-lik. 889. 889. 56. 56. 56. Shunaqalar bormi? Bor, ko'p aka. Ko'p. Aka, bular tortilgani yo'qmi bular? Tortilgani yo'q. Jupiga 27.5 ga sotilmagan. 14 dan bo'lsa sotiladi deyshapti yakkasiga. Yaxshi bo'qa ekan ular, bir olib turib boqadigan xonasiga kelib qolganlar. Jasurus. Ana masa. Ana bozor, to'palak. Torting endi, torting, torting. Torting. Ey, vurib yubor. Yana ketdi.
yomon shoq ekan, ipi ham ketdi. Aka, bu necha pul bo'ldi? 11 million 600 ga oldim, foyda berishni sotaman. Dangali. 11 million 600 so'mga olinibdi. 12 million bo'lsa sotib yuboraman deyshaldi mana. Oqa. Gap yo'q. Olib turgan davchi yem narsa bo'laveradi bu. Yoshiga to'lgan. 2 yoshga yetgan yo'q. Aka, nomer qoldiramizmi? Nomer qoldirsa bezovta qilishadi ular. Bo'ldi, gap. Bozorda sotilsa sotildi, bo'lsa Marvon bozoriga bozordan chiqsin, olaveradi. Bo'ldi, kombinatga. 12 million bo'lsa sotiladi deyapti. 11 million 600 ga olingan. Albatta solishtirib ko'raverasizlar. Yana bu tarafda. Aka, bular belgilaganmi bu Grifford? Grifford. Grifford bo'qlarimiz. Qaralar, bu zo'r bo'lib qoldi. Yemlashga tayyor. Aka, necha puldan bo'ldi bular? Jupiga. Qancha savdo qilishdi? 18. So'rashdimi bozorda? Qancha bo'ldi? 30 ga 30 bering deb so'rashyapti ekan. Mana. Grifold buqalardi. Bunisi. Yelkalari bilan. Nega bular tortilgani yo'q-a? Tortilgani yo'qmi? Qanchadan chiqdi? Aha. 743 kilo jupi. 743 kilo jupiga. Ana. Sizlarga aytasiz. Obunachilarga. Obunachilarga sekin. Sekin. Sizlar ham topib, xatir-xatir. Ayo. Telefon nomer qoldirasizmi aka? Ayting. 91li. 91li. 651. 651. 70-70. 70-70. Yana shunaqalar bor-a? Bo'ladi. Bo'ldi. Ko'rasizmi, ko'zlar. Zo'r semiradi, semirishga, olishga zo'r. Bo'ylari past bo'lsa-da, zo'r semirib, bu shunalishga yaxshilari. Mana shu targ'ili ham. Ajoyib ekan. Katta ofisimiz bu qalarimizdan. 22 million so'mga berilmoqdi. Mashinalar so'zlari boqadi. Aka, bu Grifford bular ham? Grifford. Grifford. Bu zo'r zo'r o'zgaribdi, bo'ylari ham baland. 22 million qilishadi aka. Bermadi. 22 ga bermadi. Kech chapcha qo'shilsa. Qo'shganga beraverasizmi? Tortilgani yo'qmi? Tortilgani yo'qmi? Tortilgani yo'q. 22 ga qo'shganga. Jasurus. Do'st. Nomer aytasizmi? Nomer. Nomer. Yo, nomer yo'q, aka, to'g'ri. Bo'ldi. To'qqizlar beraverdi. Telefon qilib yubordimi? Sotilgandan keyin. Bittadan keyin olib qo'yamiz, bezor. Bo'ldi, gap. Mana shu shvet ham haqiqatdan zo'r ekan. Bo'ylari ham baland. Semizligi ham, yelkalari, bo'yinlari ham. Biz narxini so'raymiz, egalari chiqib qolsa. Yelkalardan ko'rsatdi. Chiroyli semirgan, yana olib turib boqsa, yana semiradigan xonasi bor. 20 million so'm. Savdo ko'ribdi mana shu ham. Buqa. Mana shu buqalar bilan belgilovlar. 31 million so'm savdo bo'ldi. 100 manga yaxshi buqalar, 500 manga. Lekin toyra kimga rahmat. 31 million so'm. Qayerda qo'yibdi? Qayerdalar? Zo'r semiradi bular, jonivorlar. Ha, nima bo'ldi? Bolasi bo'lib qolyapti. To'rt kameraga tushamanib kelyapti-ku. Aka, bu necha pul bo'ldi? Aka, qancha bo'ldi? 14 million 200 ming so'm yana berilmadi bu qaya.
Zot qo'shqolardan ko'rsatdik. Zotga. Sero. 180 ta, u qolsa 1 uramiz. 180 ta. Kilosi qanchadan endi? Trivadiga oldi. Trivada 85, 90, 80 kelyapti. 80 dan 90 kg-gacha. 120 kg-lari ham bor. 120 dan ham bor. Uluq qo'ylar bor, 2 yasha. 2 yasha. Bu narxlarni nech bilatyapsiz endi? Go'sht narxida beramiz. Go'sht narxida berilar ekan. Bu bolada qo'ylar Yevropa aka. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 93-lik. 370. 64-40. 64-40. Adres joydan. Joydan. Bo'ldi. O'zimizdan ekan. Hamma razmerdagi qo'ylar bor. Yana bolalar bor. O'tirsan-da, aka. Qo'y sohasida. Deb pastga maktab o'tadi.